Xo'jayin. Xo'sh. Mana ayolni ko'rdingizmi? Ko'rmadim. Rost ko'rmadingizmi? Agar ko'rib qolsangiz darhol ma'lum qilaman. Ma'qul. Mayli. Yüz açınğa ayan. Onun muşu bir akşamla azaplanish huquqi bor. Ertadan başlap öz xizmatini davomlashtirishi kerak. Yuqoridan uningga chekinish bo'yligi tushirildi. Biroq u kassi bo'lmaydi. Suqunib olgan ish yo'llarning tizimligini cho'qim qo'lga tushirishi kerak edi. Har qaytim yenidagi kishi o'lib ketganda u o'z hayotining qimmatini o'ylaydi-da, ko'ngli texmi azoblanadi. U doim o'ziga sen bir yo'l izdigichi. Bu azaplarga chedishing kerak. Bu azaplar g'oya uchun to'langan badal. Uningga ta o'lgicha to'liq chedishing kerak deydi. Başliq. Ha. Zichra. Ha? Siz aramasangiz bo'ladi. Baştab oxiratlik ishlarini qilishib berdi. Kelib rahmat deb qo'yimsan bo'lmas. Atrat boshlig'i tutqun qiluvchilarning salohiyatini aniqlayapti. Anglasam shu Bofon degan bir ayol bilan munosabatlik deydi u. Siz bilib bo'ldingiz? Men hech nimani bilmadim. Ish qilib atrat boshlig'iga gap tayyorg'u. Bugun hech qanday ish yo'q. Qaytib berib olamayman. Bu yerda mening mas'uliyatim bor. Shunyang qo'ldan ketgandan keyin boshtab savoqlarni yakunladi. Bu men ash savoqlarga asosan tuzib chiqqan bir aslilik. Xeyli buruli yezib qo'ygan. As qaytib qolarmikan? Mubada Tianjan qo'ldan ketib qolsa, biz bir sarxil yarasli qo'shinni saqlab qilib butun mamlakatning jang maydoniga moslashishimiz kerak. Ha. Amaliyotda bu xizmat allaqachon boshlanib bo'lgan.
Li ya mas'ulmi? U muvofiq kelmaydi. Qandaq muvaffaq kelmaydi. U odam ishiltishni bilmaydi. Bunday suqnish vazifasiga qandaq odam kerakligini u nim biladi. Uning yanala tajribasi bor. Yan endi nima deb oshkorlanib qoldi hamsa, shuncha ko'p muhim nuqtalardan quruq qoldik. Mas'uliyat uningda emas. Hey, ikkinglarni. Men uning odamlarining tizimligini ko'raman. Nemishqa? Nima ish qilig'ini deb beramayman. Ish qilib xotirjam bo'lolmayapman. Tizimlik bu yerda yo'q. U bevosita Nanjingga doklad qiladi. U sizga ishonmaydi ekanda. Yo'q. Uni menga ba'simi ko'mayman. Unchalar ko'p ishning g'imini yeb. Nima kapti? Ha, bu iliqiy atalmish seriq qushqash harakati degan shumi? Bo'ldi. Unchalar ko'p ishni o'ylamay, har vaqt chekinishga tayyorlik qiling. Men bir qarorga kelib bo'ldim. Men ketadiganlar bo'lsam, sizni ep ketaman. Ko'p vaqt qolmadi. Jonni olqinga ilish kerak. Yuzachaning kallasida darhol bir plan tuzildi. Mavrinfonga telegramma yo'llash kerak. Telegrammasning mazmuni seriq qushqash harakatining amaliylashishiga kafolat qilish uchun mubodo uning hozirgi rahbari tasodibiylikqa uchrab qolsa, masalan, jangda qurbon bo'lsa, qo'lga ilinib ketsa deganlarni ko'zda tutib, oldin ola ikkinchi rahbarni tayinlab qo'yish kerakmi yo'q? Yo'l yo'riq bersangiz demoqchi edi. Mavun boshliq. Mao idora boshlig'ining kotib ishxonasiga darhol yo'lla. Xo'p, Bu telegrammani yo'llash xatarlik edi. Chunki u punkt boshlig'ining nomi bilan yo'llangan. Agar bosh shtabning javob telegrammasida punkt boshlig'iga javob degan mazmun bo'lib qolsa, punkt boshlig'i birsining o'z nomida bosh shtabdan yo'l yo'riq so'rag'anligini bilib oladi. Agar bosh shtabning javob telegrammasida ikkinchi rahbarlikni qo'yishni degan bo'lsa, u bo'yroq bo'ladi-da, bu ish chanmaydi. Yana texi bu ikkinchi rahbar uning o'zi bo'lishi mumkin edi. Bundaqda u tizimlikka ega bo'ladi. Bu xatarga u cho'qim tavakkul qilish kerak. O'rninglardan turinglar. Hammanglar o'rninglardan turinglar. Qaysinglar yangi ish qila olaysizlar? Qaysinglar xat o'ynaysizlar? Mahjong o'ynashni-chi? Xat o'ynaydi ekansiz. Mahjong o'ynashnimi biladi ekansiz. Chechingiznimi bidra qig'izg'an-ku deyman. Siz ofatdan qochgan emas. Siz oddiy odam emas. Aptingizga qaraganda ilgari xonim bo'lgan-ku deyman. Bo'lgan. Bo'lgan? Bu nim deganingiz? Ilgari mening erim Langfangda savdogardi. Keyin yosh ham chiroyli bir g'azalchiga uchrab qilib, mening xitimni beribdi. Hech qanday urug' tuqqanim yo'q. Har kishi deganingiz-a. Bu yerda o'yning ushaq-tushak ishlari bor. Xo'jadarning deganini qilsangiz bo'ladi. Ma'qul. Yurakning selishi sal ritmsiz. Qon besimingiz sal yuqori ekan. Ma'lum boshliq. Ko'proq aramasangiz bo'lg'idek. Mening gapimni anglamasangiz bo'pti. Doktorning gapini anglamasangiz bo'lmas. Rahmat. Zo'chan, salomatlik hammadan muhim. Har qancha ish bo'lsa-mu, o'zingizni tutib eling. Mushundaq ma'lumot urush yillarida tug'ilib qolgandan keyin bizga nima amal? Kiring. boshliq, sizga telegramma. Nim bo'pti? Hamma odam Mao idora boshlig'i bak inchika deydi. Rostila inchikagan. Mushundaq o'pkisi tugab qoni qolgan chog'dimi, yana u behuda ishlarni o'ylab yuribdi.
Nemişken? Seriq Qushqash planichu. Bizni ikkinchi rahbar tayinlanglar debdi. Ha. Asli shunday qilish kerak edi. Ishqilib men sizni bag'uzmayman. Boshliq. Doim sizdan so'ray deyman. Menga nemishqa bu ishni qig'il qo'ymaysiz? Men bilan birga bo'lasiz. Bu nasbas qayerda qilib qolsangiz, hamon kompartiyaga asirga tushib qolasiz. Ammo mening rostli qilib kelib ular bilan bir tutishib boqim bor edi. Nodonlik qilmang. Anda sanda yoshirin o'q etib, telegramma yo'llab, axborot o'g'irlab, ko'ch xabarlarini tinglab yurib, davlat armiyasining kelishini kutmoqchimisiz? Siz rostli ularni qaytib kelalaydi deb o'ylamsiz? Ish qilib men Tenjin bilan Beypangning qo'ldan ketmasligiga qat'iy ishonaman. Men mas'uliyatchanlik bilan sizga deb qo'yay. Hammasi qo'ldan ketadi. Beypang texi bir pay o'q etilmay, chang-chung o'xshash ketib qolishi mumkin. Ishonmamsiz? Shunday ham bo'ladimi? Qo'roqliq armiya Shanjangga ishonch qila olmayapsa, siz nima u ishlardan g'am qilib yuraysiz? Atrat boshlig'idan toza xotirjam bo'la olmayapman. U bu ishni qamlashtira olmaydi. Shuncha ko'p qayrindishimiz bor tursa. Uning bilan karingiz bo'lmasin. Ish qilib bizdan ikkinchi rahbar hargiz chiqmaydi. Men Nanjingdan odam avassun deyman. Yaqin kelgusida men bir shirkat qurishim mumkin. Cho'ng shirkat. Amerika bilan munosabati bor. Nurg'un o'ylandim. Uni boshqarishga sizdan boshqa odam muvofiq kelmaydi ekan. Mening savdodan xabarim bo'lmasa, Vay, Yu muavin boshliq. Men Liyosanmen. sen men. Anlasam, Yu xonim baxtsizlik uchrabdi. Anlapsizda. Xonimim bilan oqshomliqqa berib hol so'rab kelaylik deyishgan edik. Bizning mabak ko'nglimiz yerim bo'ldi. Ko'ji kuydirib, ko'nglimizni bildiraylik. Ma'qul. Siz tashqarqi uyda turib turing. Mening Yu akam bilan deyishgan gapim bor. Yuqoridan sizni darhol chekinsin deb buyruq keldi. Buyruqni topshirib oldim. Men ketsam bo'lmaydi. Eliq suqunmalarning tizimligini qo'lga tushirishim kerak. 100 ga yaqin odam u, to'liq qo'rallangan. Keyin nayda og'irchilik bo'ladi. Bu buyruq tursa, Mening eng oxirgi talabimni yetkazing. Mushu vazifani ado qilib popli chekinaman. sizni bu vazifani ijro qiling demadi. Balkim tashkilotning texmi yaxshi yo'li bo'lishi mumkin. Sizning xatarga tavakkul qilishingiz ajatsizmikin? Yuqorining bu suqinish planidan faqatla xabari yo'q. Texmi yaxshi planning bo'lishi mumkin emas. Bu tizimlikdan punkt boshlig'ining xabari yo'q ekan. Liya hozir goh cho'kib, goh laylab, yerim suqinmalar tutirib Undaqda siz qilib qilib, nima ish qila olasiz? Aslida men ikkinchi rahbar bo'lsam bu tizimlikni qo'lga olaman degan umidda edim. Biroq punkt boshlig'i unmay turib oldi. Shu emasmi? U allaqachon sizga ishonmas bo'lib qolgan gap. Yo'q, u menga bak ishongachga meni bu yerda o'limni kutib turmisan deydi ekan. Undaq bo'lsa, siz nima qila olasiz? Ha. Ikki loyiha bor. Birsi siz bir necha parcha nomsiz xat yozib bering. Ikkinchisi Liyani yo'qotib etishning tayyorligini qiling. Uni yo'qotib etsak, men mush suqinish vazifasining yangi rahbari bo'lishim mumkin. U chaqda tizimlikda masala yo'q. Keling, men aytay siz yezing. Eling, ha?
Hürmetlik Mavrinfang idare başlığı. Yaxshimisiz? Biz üçelimiz Seri Qushqash harakatining a'zosi bo'lib, farqi davlat uchun o'zimizni qurbon qilishga rozi. Ammo biz hozirgi rahbarimiz Liyaga ishonmaymiz. Chunki u qabul qilgan suqunma xodimlar ichida kommunistlar va lükçek mudhamlar bor. Liya ular bilan savdolashdi. Ular bilan hamkorlashish intayin xatarlik. Sərgəklik bilan tekshirishingizni umid qilamiz. O'xshash nusxada 3 parcha. Qolgan 2 parchasidagi nomni bu punkt boshlig'i Yumoan boshliq deb yezing. Qo'l ostingizda yana necha odam bor? Radius bilan qo'shilib 2. Namsiz xat yezishga ishonch qilg'il bo'lmaydi. Eng ishonchli chora Liyani yo'qitib etib, mening uning o'rniga chiqishim. Yana qanday qo'pdan chora bor? Şavji, bo'ldi avar bo'lmang. Sizdan so'raydigan gapim bor. Nima gap? Nim bo'ldi xonim? Siz zodi nima odam? Men sizga degan edim-ku. Biroq siz rost gap qilmadingiz. Deganlarimning hammasi rost. Voy, hech gap yo'q. Men biroz xotirjam bo'lamadim shu. Men bir ishni xato qilib qo'ydim-ku xonim. Yo'qay, mundaq gap. Kompartiya kelay deb qoldi. Begim bilan men Guangdongga ketmoqchi. Bu uyga qaraydigan odam qilish kerak. Jo'g'ujidar ar-xotinlar qiladigan bo'ldi. Siz qilib qilishni xohlamsiz? Qilib qolsam, nima ish qilaman? Hech ish qilmaysiz. Uylarga qaraysiz, itlarni boqasiz, yana qushlarmi bor. Beyliqlarning suyini almashtirsiz, ish haqingiz o'zgarmaydi. Baribir mening hozir turar joyim yo'q. Shahardan tex chiqqil bo'lmagandan keyin qilib qolsam qilib qolay. Mao idora boshlig'ining xos vakili keladigan bo'pti. Kimkan? Tonimsiz. Yo'q. Men garnizon shtabiga boraman. Siz kutib oling. Ma'qul. Bugun sizga nomsiz xat keldimi? Keldi. Ma'ngimi keldi. Meningcha bu xatning mazmuni o'xshash. O'xshashgan. Siz qanday qaraysiz? Meningcha bu ayrim kishilarning qilgan shumligi. Karimiz bo'lmasin. Liya rastala so'qinish plani orqali savdo qiladimi? Masala buningda emas. Boshliq, masala shuningdaki, hozir harakat boshlanib bo'lgan tursa, u rastla savdo qilgan taqdirdami, siz uni almashtirib yetalamsiz. Shunga u gapga ishonmang. Biroq Mao idora boshlig'iga mushunda xat beribdi. Shundaqmi? Xos vakilning mush payti kelishi jazman mush ishni tekshirish uchun. Yana birsi, u mush yerda qilib qilib, ikkinchi rahbar bo'lishi. Liya bilan billa so'qinib, uni nazorat qilish mumkin. Bu dal sizning g'arizingiz emasmi? Shunga siz ehtiyot qiling. Uning ko'z biyab qutulib ketishiga yo'l qo'ymang. Xotirjam bo'ling. Men o'ylashib qo'ydim. Siz bilan birga ketaman.
Oy, xas vakil, kechiring, men muavin punkt boshlig'i Yuzachiang. Yaxshi, yaxshi. Baya aerodromga oldingizga chiqsam, aeroplan baldur qo'nibdi. Hozir aeroplanlarning hammasi vaqtga rioya qilmaydi. Favqulodda mazgil emasmi, tushunishga bo'ladi. Hozir sizga doklad qilsam bo'lamdi. Punkt boshlig'ini. Garnizon shtabiga majlis ketdi. Chin Changja qo'mondan uning ismini atab turib chaqirtibdi ekan. Ha. Men sizga qanday doklad qilsam bo'la? Aldırmang. Muavin punkt boshlig'i Yan Chongming mudir sizga salom etdi. Ha, Loyanda. Uni Nanjing garnizonida tekshirish katta ish bo'pti deb angladim. Yana organda ishni ko'rsatgan juma. O Tianjinga kelganda sizni ko'proq ta'lim ilishimni topilgan edi. Sizni peshvo dedi. Ha, nadikini, nayda 3-4 yil bo'ldi shu. Nima ish bo'lsa so'ravering. Men sizga doklad qilaman. Ha. Mao idora boshlig'iga mundaq bir nomsiz xat kelibdi. Sizlarga keldim. Men ko'rib boqay. Bizga mo kelgan. Punkt boshlig'i bilan menga kelgan. Sizningcha bu rasmidi? Suqunish plani degan cho'ng ish tursa, Lihatrat boshlig'ining davlatning qiyinchiligidan foydalanib nafsoniyatchilik qilishiga ishonmayman. Yuqori bu ishning borlig'i ishnishki bo'ladiki, yo'qligi ishnishki bo'lmaydi deydi. Shundaqdimi paket bo'lish kerak-da. Mushu nomsiz xatga qarabla bir nim deyish meningcha to'g'ri bo'lmaydi. Siz paketni qanday topsaq bo'la? Bu xatda Lihatrat boshlig'i bu suqunmalar bilan savdo qilib davlatning manfaatini yutib oldi debdi. Buningga paket tepishqa menmi damonliqqa amalsiz qoldim. Bu ishni qo'yib turayli. Yana bir ish bor. Sizlarning Tianjin punkt ichidan suqunish planining rahbarligiga muvofiq odam tepilmasmi? Sizga o'xshash odamlar bor-ku mana. Men muvofiq kelmaydigan o'xshayman. Punkt boshlig'i qo'shilmaydi ekan. Nima ishqa? Uqmayman. Ish qilib men nomzod emas. Bu ish mening beshimga keladigan o'xshaydi. Shundaqmi? Baya siz Loyanning gapini qildingiz. Undaqda menimi sizni do'stim deb bilaman. Bu intayin jaboliq bir ish. Tianjin degan yaning ahvoli bak murakkab. Kompartiyaning yarasti tashkilotlarini ayt cho'nqur singib ketgan. Siz ahvol bilan notanishtirib bu yerga suqinaman desangiz, biroz xatarlik. Boshqa muvofiq odam chiqmasmi? Chiqmaydi. Siz bu yerda qancha kun tursiz? 3-4 kundan keyin. Aras. Yana bir ish. Mening bir tuqqanim bor edi. Veyxaydagi muhasirni bo'sishda qurbon bo'lgan. Bu uning qizi, ismi Loying. Kichigidilla uydan yamonlab chiqib ketib, Tianjinda sargardor bo'lib kaskemas odamlar bilan olishib yuribdi ekan. Uning onasi menga bu qatam uni tepib, qaytirib akasingiz degan edi. Uni men tepishib beray. Bu rasmni men necha kun ishiltib turay. Rahmat sizga. Avar qiladigan bo'ldim. Tizqinman, bu mening qilishga tegishli ishim. Suqunish planining ishini yana o'ylashib qo'yasiz. Lihatrat boshlig'ining qoidaga xilof harakatlari bo'lsa, eng yaxshisi uniga paket tepishimiz kerak. To'g'ri deysiz, Xasvakil. Suqunish planining tizimligini hech qaysimiz ko'rib boqmagan. Siz ko'rganmi? Men shu bir qatimni ko'rgan. Agar men mush tizimlikni ko'rib boqqan bo'lsam, men Tianjin bilan bir qadar tonish,
Ularning ichida rasli lükçek mutamla, yana kommunist unsurlar bo'ladigan bo'lsa bila olaydi. Biroq tizimlikni ekanmabdimi? Asta amisa amal yo'q. Navoda siz rasli buncha qo'shinga rahbarlik qiladigan bo'lsangiz, buning ichidagi odamlarni bir ilg'imisingiz bo'lmaydi. Ma'un başlayaq. İş bormi? Ish bo'lmas, seni izlab nima qilatdim? Bir ishga yordam qil. Bu kim o? Sizlarning qor jamiyatda odam ko'p. Cho'ng kichik ko'chalarning hammasida birodaringlar bor. To'rni kengayib izlab baq. Pul. Mana mushinchilik. O'zing qarab bir ish qil. Ma'un başlayaq. Mağa hergiz pulning gepini qilmang. Siz meni qutuldirgan, sizning ishingizni qilmabdim hamsa. Bu neymiş qiladigan qizga? O qalaymuqan odamlar bilan eg'iz burun yalishib yuradigan. Ondaq bo'z tapmaq oson, xotirjam bo'ling. Aldirmay tur. Uni topgandan keyin qanday qilishni bilamsan? Uni akilib sizga topshirib berman shu. Yana qanday qiladdim? Buni qilasan. Sen uningga o'zingni maxfiy ishlar idorasidan deysan. 0215 0101 tugidi. Shinqay. Ikkinchi qitimliq buyruq. Endi vazifa qolmadi. Bexatar chekining. Dehqon. Yüzöçün çekinsi bo'lamdi bo'lmabdi. Liao Sanmin Tuanjang bilan shahar sirtiga mudofaa ishlarini tekshirgili chiqib ketdi. Ammo u biladiki, yeliq tizimlikni qo'lga tushiramasa, uning vazifasi ado bo'lgan hisoblanmaydi. Uning ketishga sharti to'shmaydi. U o'ziga oxirgacha bardoshlik berib, tizimlikni qo'lga tushirishga buyruq qildi. Bu töhmet. Mao idora boshlig'imi buning rost bo'lmasligini umid qiladi. Tizimdagi kirgizilgan odamlarning hammasini o'zim inchiklik bilan tanlagan mutlaq ishonchlik. Kommunistlar yoki lükçek mutamlarning bo'lishi mumkin emas. Bu paskashlarning suiqasdi. Andaqda siz kim qilganda? Bilmayman. Ammo hargizmi men tanlagan odam emas. Ular o'zini biladi. Men tanlagan boshqa odamni to'nimaydi. Boshqa odamlarning salohiyatini nima biladi? Bu parakandichilarning ishi. Ular obdan qaranglar, astroq. Hey, Shoji, mal kiyimlarni siz kiyin. Ma'qul. Men ketdim. Hey xonim, urush qachon bo'ladi ekan? Az qoldi, xotirjam bo'ling. Bizning o'ylab puxta. Biz tezlik qaytib kelamiz. Ha. Izdayotaman. Xotirjam bo'ling. Siz qaytishdan burun cho'qim tep berman. Leya, qo'shnimda yot unsurlar yo'q. Hammamiz farqi davlatga mutlaq sodiq kishilar deb qattiq qasam ichiyotdi. Demadim-mo. Liyatrat boshlig'i qandaqmi davlatning qiyinchiligidan foydalanib boy bo'lib olsin. To'g'ri. Chi xo'jayinning ayoli Shanxay ketgili na vaqt? U xotinsiz qag'ili uzun bo'ldi. Hay, nima amal? Hay, sizning yil xo'jayiningiz qani? Hay, uning gapini qilmang. Uning tijorati yaxshi emas. Kommunistlar shaharga kirsa, sizlardagi g'azalchi, usulchilarning hammasini tutib kelib, o'rtaq xotin qiladi. Uningdan kim qo'rqidi? Biz yilmi o'rtaq xotinga shu. Lekin ular sana pul bermaydi. Pul beramiz kim xotin bo'ladi ekan? Bizga hayotlik kerak, aroq qahva kerak, yana texi kiyim kiyimiz, majang o'ynaymiz.
Ben sana pul bermen. Orta xotin mı bo'lmaysan? Siz nima ish qilasiz? Maxfiy ishlar idorasini. Maxfiy ishlar idorasini? Rasmi? Tianjin qo'ldan ketish oldida turmoqda. Hozir punktimiz hujjatlarni ko'ydirish xizmatini nazorat qilyotidi. Soqchi idorasi, banka, bosma zavodida barliq maxfiy shifrlar qo'llanmasi aniqlanib, tizimlab chiqildi. Buzilganlari yo'q ekan. Shifr tarjima xodimlari. Vay. Men shu. Ha? Rasma? Qayerda ekan? Ha, uqdim. Xos vakil. Tuquningizdan qizi tepilibdi. Ha? Qayerda ekan? Loyin, meni tanıdыңызmı? Siz kim? Familiyam Bav, dadыңыздың ағайынысы. Dadamning og'aynisi? Tonimayman. 37 yıl Nanko jengida men dadыңыз bilan qiyomatlik ағайыны bo'lishga qo'l berishgan. Ananız sizni bek sevgindi. O sizni kutib turadi. Dadam meni it yutman debdikan-ku. O'zimni o'lim tutib bergim yo'q. Onundan ağırman. O Veyxaydaki qo'rshovni besish jengida qurbon bo'lib ketdi. Hozir ananız bek bichora. O men bilan ketishga qo'shildi. Rahmat sizga. Ağaynamning ro'yini tasalli topqizdigan bo'ldim. Bak yaxshi bo'pti. Kelganingiz bekor ketmabdi. Rahmat sizga. Ammo o yaqinda maxfiy ishlar idorasining odami onun bilan aloqalashib, uni bir maxfiy tashkilotga qatnashib, urushdan keyin Tianjinda qilib qilishga da'vat qilibdi. Voy. O cho'qim seriq qushqa sharkiti-ku deyman. To'g'ri emas. Uni bilan aloqalashgan kimkan? U menga tasvirlab berdi, atrot boshliq emas. To'g'ri emas-ku. Bexatarlik uchun hamma odamni atrot boshlig'i yolg'iz taraqqiy qildirdi. Undaqda atrot boshlig'ining yana yordamchisi bormi-da? Aniq emas. Ammo lo'yingda qizlarni ya tekshirib boqmay, tarjima holini surishtirmayla akirib olsa, aplab-saplab santush qizg'inlik emasmi? Bak oshirib o'tibdi. Asta. Nimancha ma'lumot qilayotganda bu ishni. Xos vakil. Agar siz rostli qaytib kelib, bu qo'shinga rahbarlik qiladigan bo'lsangiz, bu ishlarga sal qarsangiz bo'lmoqdak. Bu gapcha atrot boshlig'i yolg'on so'zlayotganmidi? Shundaq bo'lganda uni atrot boshlig'iga ochiq da'vat qilib bo'lmaydi. Odamni u taraqqiy qildirgan tursa. Mana qilayli. Siz menga yordam qiling. Men Nanjingga deb u bizga bergan tizimlikni bu yerga yo'latqizay. Uning ichida lo'ying o'xshash bekason egallaydiganlar yana bormi yo'q? Siz tekshirib beqing. Ma'qul. Biroq atrot boshlig'iga hargiz aytib sanmang. Bo'lmasa uning aktivligiga zarba bo'lib qoladi. Albatta, men ehtiyot qilaman. Suqungandan keyin har bir odamning maxfiy nomeri bo'ladi. Sizningmi shundaq? Ziyon ibodatxonasi bir aloqa nuqtasi bo'ladi. Siz mush yerda bosh rahib bo'lsangiz bo'ldi. Boshqa ishlar bilan koringiz bo'lmasa. Undaqda telegram apparatini nega o'chirsak bo'lar? Oqilik ambarga. Boshliq, cho'ng bir ish payqaldi. Siz qaytib turing. Ayta. Levsamin bilan aloqa qildigan Hiliq remotchining uydan telegram apparati, qurol, yana kompartiyaning tashviq varaqi chiqdi. U o'zgina. Biz u apparatni endi tepelib turishimizga u qaytib kelib qolgan edi. Amalsiz uni tutdik. Biroq u shu yerda zahar ichib o'lib oldi. Undaq bo'lsa, Levsaminchi. U shahar sirtidan Hililga qaytib keldi. U texi bexabar. Qanday qilamiz? Levsamin tezlik bilib oldi. U bilwas qanday qila? Keçib ketdi. Tez uni darhol kontrol qilaylik. Garnizon shtabi uqtirish qilaylik. Keçib kes chataq chiqdi.
Mulozim, telefoningizni ishiltib olay. Shiltim. Vay, Qaytib keldingizmi? bayna qaytib keldi. O taraf yaxshimikan? Yaxshi ekan. Konjay darhol ko'rishaylik. Neymiş deb so'ra. Nima ish? Qurt yo'qotish ishini ching tutish kerak. Qurut yo'qotish qancha tez bo'lsa shuncha yaxshimi? Albatta. Tafsiliy gapni ko'rishganda deyishaylik. Telefonni demay, xo'sh. Rahmat. Nima degan tonish ovoz bu? Levatrat boshlig'i. Shuncha yillardan beri mush ish ustida palaxsh berib, oxiri boshqab chiqadigan bo'ldim. Shundaqmi? Qurut o'ltirish degan nima gap? Desam bo'lmaydi. Lavsanminga ayan. Qurut yo'qotish, Liyani yo'qotish degan gap edi. Elim yaxshi bu telefonni 3-chi bir kishi anglamadi. U keskin bir qarorga kelishi kerak. U ozodlik ishlari uchun o'z hayotini taqdim qilishga allaqachon tayyorlanib bo'lgan. Biroq u qurbon bo'lishni qaror qilishning necha sekund ichida bo'ladiganligini o'ylamagan edi. Yura. Biz koni joyinga boraylik. Cho'ng ishqa daxli etmisan? Loyi, Ha? sizni izlagan edim. Tizimlik keldi. Ko'rib baqing. Ha, yuring. Qanaq, tonaydi g'ala bormikan? Bu odam bultur o'lib ketgan. G'arbi qo'uqda. Uning maoshini epyaydi-da. Nemancha ko'p odam bu? 500 odam. Mumkin emas. Qorali yaroq 100 dak odamga yetadigan tursa, mushuncha odam ortiq olamda. Yana jazmlashtirishga bo'ladiganlari bormi? Bu odam ilgari Amerika askarlariga dallollik qiladi. Odam degili bo'lmaydi bu bir nimalarni. Bu mumkinmi? Shu bo'fa. Men so'rab baqay. Oldirmay turing, oldirmaylik. Vay. Shu uchun turmusini ulab bering. Hey, Loyi, siz aldirmay ko'rib turing. Men Nanjingga telefon berib olay. Ha. Bo'ldi.